har bir rivojlangan davlatning kechasi va buguniga nazar tashlasak, qonunchilik va huquqshunoslik tizimida yetarli darajada amaliy tajribani ko'ramiz. Taraqqiyot va rivojlanish o'z-o'zidan bo'lmaydi. Qonun ustuvor zaminda tartibli hayot tarzi bardavom bo'ladi. Huquqbuzarliklar, qonunbuzarliklar esa nafaqat bir va bir nechta fuqaroning, balki butun bir jamiyatning tinch va osoyishta hayotini abgor qilishi mumkin. O'tgan davr mobaynida Toshkent viloyat adliya boshqarmasi hamda shu tizim tomonidan bir qator ishlar amalga oshirildi. Sohalar bo'yicha aytadigan bo'lsak, shu adliya boshqarmasida eng asosiy bir yo'nalishlarimizdan biri bu huquqni qo'llash yo'nalishi hisoblanadi. Ya'ni ijtimoiy iqtisodiy sohada huquqni qo'llash degan alohida bizda bo'lim bor. Bu bo'limning asosiy vazifasi, demak, amaliyotda mavjud muammolarni tahlil qilish, monitoring qilish, ya'ni idora va tashkilotlar tomonidan qonun hujjatlariga rioya etilayotganligini o'rganish hisoblanadi hamda shu amaliyotdagi mavjud muammolardan kelib chiqib qonunchilikni takomillashtirish hisoblanadi. Chunki bitta murojaatchini masalasini hal qilganingiz bilan bu masala yana bir oydan keyin yoki ma'lum bir vaqtdan keyin yana takrorlanishi mumkin. Lekin o'sha tizimli muammoni yechish orqali, qonunchilikdagi bitta muammoni hal qilish orqali kerak bo'lsa minglab, o'n minglab fuqarolarni yoki tadbirkorlarni, demak, masalasini hal qilishga yordam beramiz. Aynan shu sababdan ham biz qonunchilikni takomillashtirishga alohida e'tibor qaratilyapti. Shu 9 oy davomida 70dan ortiq qonunchilikni takomillashtirish yuzasidan takliflar Adliya vazirligiga kiritildi. Bu misol uchun qishloq xo'jaligi sohasini takomillashtirish yuzasidan yoki kam ta'minlangan ko'p bolali oilalarga muhtoj oilalarga imtiyozli kreditlar berish masalasi, madaniyat sohasini rivojlantirish bo'yicha, soliq sohasidagi yengilliklar berish bo'yicha, demak, o'zimizning takliflarimiz Adliya vazirligiga kiritib borilyapti. Yana bir asosiy vazifalardan biri bu tadbirkorlar bilan ishlash bo'lyapti. Ya'ni tadbirkor bu har bitta davlatni iqtisodiy lokomotivi hisoblanadi. Shu sababli ham tadbirkor rivojlansa, davlat rivojlanadi, aholining farovonligi oshadi. Shu sababli ham tadbirkorlar bilan ishlash, ularning muammolarini hal qilish bizni o'zimizning ustuvor vazifa sifatida belgilab olganmiz. Nafaqat Toshkent viloyati, butun respublika bo'ylab tadbirkorlar bilan sayyor qabullar o'tkazildi, anonim so'rovlar tashkil etildi. Tadbirkorlarni, demak, faoliyatida homiylikka jalb qilish holatlari mavjud emasmi yoki ma'lum bir huquqlari buzilmayaptimi degan mavzuda tadbirkorlar o'rtasida so'rovlar o'tkazdik va so'rovlar natijasida bir qator muammolar aniqlandi. Insonlarga tegishli bo'lgan huquq va erkinliklar davlat tomonidan qabul qilingan qonunlarda nazarda tutiladi. Inson huquqlari mohiyati yana shu bilan izohlanadiki, davlat o'z fuqarolariga teng huquq va erkinliklar berishdan manfaatdor. Inson huquqlari davlat himoyasi ostida bo'lib, shaxslarning teng huquqliligi va kafolatlangan huquqlar majmuasiga ega bo'lishida yorqin namoyon bo'ladi. O'tgan davr mobaynida 72 ta murojaatlar kelib tushdi nodavlat notijorat tashkilotlaridan. Demak, ularni ro'yxatga olish, hisobga qo'yish yoki qayta ro'yxatdan o'tish bo'yicha aynan kelib tushgan murojaatlarning 68-tasi qanoatlantirildi. O'tgan davr davomida yangi diniy tashkilotlar ro'yxatdan o'tkazildi. Mana jumladan Nurafshon shahrida yangi masjidni ro'yxatdan o'tkazdik va shu bilan birga ro'yxatdan o'tkazish, qayta ro'yxat bilan birga ularni o'zini nizomida belgilangan vazifalarini qay darajada rioya etayotganligi bo'yicha ham tegishli monitoring tadbirlari amalga oshirilmoqda. Qonun buzilishi holatlari sodir etilayotgan holatlarda tegishli ta'sir choralari qo'llanilyapti. Aynan ushbu soha bo'yicha ham. Jumladan o'tgan davr mobaynida shu tegishli qonun buzilishi holatlari sodir etgan nodavlat notijorat tashkilotlariga nisbatan 13 ta taqdimnoma hamda 5 ta ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilib, sudlarga jo'natildi. Toshkent viloyati adliya boshqarmasi inson huquqlarini himoya qilish bo'limi tomonidan joriy yilning 10 oy davomida bir qator ishlar amalga oshirilgan bo'lib, jumladan 699 ta murojaatlar kelib tushgan. Ularning 262 tasi ijobiy hal etilgan bo'lib, 185 tasi qanoatlantirilgan. 77 tasiga tegishli huquqiy tushuntirishlar berilgan. Qolgan 376 ta murojaat hal etish uchun adliya bo'limlariga yuborilgan. Shuningdek, bo'lim tomonidan 101 ta murojaatlar asosida sudlarga da'vo arizalari kiritilgan bo'lib, ularning 64 tasi oylik ish haqining undirish bo'lsa, 2 ta ko'chmas mulkka mulk huquqini belgilash haqida arizalar tushgan. Toshkent viloyat adliya xodimlari tomonidan ish haqi bo'yicha tekshiruvlar o'tkazilib, ular natijalari bo'yicha xulosalar qilishdi. Bizda o'sha vaqtda ish haqimizdan 5 oylik qarzdorliklar mavjud edi.
Shular jumlasida meni ham 5 oylik ish haqimni undirib berishlarini ulardan so'radik va ular bizga amaliy yordam berishib, ish haqimizni sudga oshirib, sud orqali majburiy ijrodan undirib berishga amaliy yordam berishdi. Qancha miqdorda pul oldik? 7 million 960 ming pulni undirib berishdi men o'zim ish haqimni. Toshkent viloyati adliya boshqarmasi inson huquqlarini himoya qilish bo'limi tomonidan o'tkazilgan tekshiruvlarda Toshkent Agroservis mashina traktor parki rahbariyati tomonidan ishchilarga oylik ish haqi berilmayotgani aniqlanib, fuqarolarning haq-huquqlari tiklab berildi. Toshkent viloyati adliya boshqarmasi tomonidan inson huquqlari sohasida tashkilotlarda oylik ish haqini o'z vaqtida xodimlarga to'lash yuzasidan o'rganishlar o'tkazildi. O'rganishlarda Toshkent Agroservis MCJ tashkilotida xodimlarga oylik ish haqini o'z vaqtida to'lash amalga oshirilmayotganligi aniqlandi. Shuningdek, Agroservis MCJ tashkilotida 15 ga yaqin xodimlarga oylik ish haqlari undirib berildi. Surishtiruvlar natijasida biror narsa aniqlandimi? Nima sababdan oylik ish haqi berilmayotgan ekan? O'rganishlar natijasida oylik ish haqlari berilmasligi aniqlandi, ya'ni o'sha tashkilotda mablag'lari mavjud emasligi o'shandan kelib chiqib, oylik ish haqlari o'z vaqtida to'lanmayotganligi aniqlandi. Bugungi kunda xodimlarga oylik ish haqlari undirib berildi. Mana shu ish haqini o'z vaqtida berilmagan rahbar xodimlarga nisbatan birorta bir ma'muriy choralar ko'rildimi? O'z vaqtida oylik ish haqlarini to'lovini amalga oshirmagan mansabdor shaxslarga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, sudga ariza kiritilishi ta'minlandi. Qolaversa, bu surunkali ravishda, ya'ni yil davomida boshqa tashkilotlarda ham xuddi shu qonun hujjatlariga rioya etilishi yuzasidan tekshiruvlar, o'rganishlar o'tkaziladi. O'rganishlarda aniqlangan holatlar yuzasidan, ya'ni fuqarolar manfaatida sudlarga da'vo arizalari kiritilishi ta'minlanib, fuqarolarning haq-huquqlari tiklandi. Toshkent viloyati adliya boshqarmasi huzurida notarial arxiv O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2010 yil 2-iyundagi O'zbekiston Respublikasi Prezidentining O'zbekiston Respublikasida notariat institutini yanada takomillashtirish choralari to'g'risida 2010 yil 5-maydagi farmoyishini amalga oshirish chora-tadbirlari haqidagi qaroriga asosan notarial ish yuritish materiallari saqlanishini hamda yuridik va jismoniy shaxslarga ma'lumotnomalar va arxiv hujjatlari nusxalari berilishini ta'minlash maqsadida tashkil etildi. Notarial arxivning asosiy vazifasi arxiv hujjatlarini qabul qilish, saqlash, hisobga olish hamda saqlanishini va ulardan foydalanishni ta'minlashdan iborat. Shuningdek, notarial arxiv o'z oldiga qo'yilgan vazifalarni amalga oshirishda quyidagi huquqlarga ega: arxiv vakolati doirasiga kiradigan tegishli masalalar bo'yicha ko'rsatmalar beradi, notarial idoralardan zarur ma'lumotlarni so'rab oladi, notarial idoralardan arxivga topshiriladigan hujjatlarni qonunga asosan rasmiylashtirishni talab qiladi. Fuqarolarimizning huquqiy bilimi, ongi, savodxonligini oshirish borasida adliya bo'limi xodimlari joylarda seminarlar o'tkazib kelishyapti. Maqsad, kundalik hayotda uchraydigan zaruriy huquqiy jarayonlarni hal etilishida o'ziga xos bilim va ko'nikmalarga ega bo'lishlikdir. Notarial idoraga murojaat qilayotgan aksariyat fuqarolar merosga bo'lgan huquqlari to'g'risida to'liq ma'lumotga ega bo'lmasligi, garov shartnomalari va ularni guvohlantirish uchun asos bo'lgan hujjatlarni yoki oddiy misol, avtotransport va mototsikllarni o'zgaga o'tkazish shartnomalari qanday hal etilishi haqida bexabar bo'lishlari mumkin. Bunda albatta fuqarolarga notarius tomonidan huquqiy tushuncha berilishi shart. Mashinani sotish huquqi bilan ishlashnoma beryapsiz-a? Ha ha. Tag Abdukarim aka degan odamga sizga, to'g'rimi? Bu oddiy ishlashnoma emas, sotish huquqi bilan berilyapti, aka, bilib oling. 3 yil muddatga beriladi. 3 yil muddatda ichida siz haydab yurish, foydalanish vakolati bilan birga sotish huquqini ham olasiz. Abdukarim aka. Bu sizni
huquqlaringiz foydalanish huquqingiz. Endi Ablaqul aka da shunday huquq bor, shuni bilib qo'ying. Bu ishonchnomani xohlagan paytda bekor qilib tashlash vakolati bor. Bu bitimda bu bir taraflama tuziladi. Mashinaning egasi tomonidan tuziladi, shartlardan mashinaning egasining vakolatiga ko'ra kiritiladi bu yerda ishonchnomada. Sizga beryapti, o'sha sotish huquqini beryapti, hay foydalanish huquqini beryapti. O'shaning uchun buni sizlar oldi sotdi deb tushunmanglar. Bu ishonchnoma bu. Men sotib oldim, hozir men ko'p ishlayapman, ko'pchilik osonroq, kamroq davlat boji to'lash uchun aslida sotib olyapti, aslida. Lekin notarsga kelib, biz sotish huquqi bilan ishonchnoma qilmoqchimiz degan gaplarni murojaat qilib kelyapti-da, men o'shaning ko'p fuqarolarga tushuntiraman, to'xtanglar, oldi sotdi boshqa narsa. Oldi sotdi huquqi bilan ishonchnoma boshqa narsa. Fuqarolarimizda huquqiy savodxonlikni yetishmasligi sabab meros, vasiylik masalalarida mulk egasining vafotidan so'ng qonunda ko'rsatilgan 6 oylik muddatda emas, balki bir necha yil o'tgach notarial idoraga murojaat qilganiga guvoh bo'lamiz. Biron-bir meros qolganmi xo'jayiningiz nomida? Shu uylar. Qani kadastr hujjatlaringizni bering. Mahallada spravka olibsizlar. Kadastrda ma'lumotnoma chiqqizdi mana. So'rovnoma yuborib olgan. Tag egalik huquqi bor ekan. Haqiqatan marhum ega xo'jayiningiz nomida ekan. 159-uy. Mustaqillik bufi Mustaqillik ko'chasi Piskin tumanida joylashgan 159-uy ekan bu. Marhumning nomida ekan. 12 sotuvli joy ekan. 5 ta yashash xonasi bor ekan. Boshqa mulklar ham bormi? Yo'q, 2 ta bo'lmada 90 uyda. Bittasi binomizga tasadduq. Bittasi oldin qurilganida yonida yana eshxona bor. Yo'q, mana menda qo'lingizda kadastr hujjatini o'zingiz bergan hujjat. Egalik hokim qaroriga asosan tegishli ekan. Xo'jayiningiz marhumga tegishli ekan. 12 sotuv ekan hokim qarori bo'yicha. Endi o'z boshimchalik bilan egallagan yeri ham bor ekan. Bu narsa kelajak. Yo'q, men hokim qarorini o'qiyapman. Bu narsani aralashtirmanglar. Men hozir qonuniy 12 sotuv uy joyini men meros qilib o'tkaza olaman. Bu qolgan mana fuqaro tomonidan o'z boshimchalik bilan egallagan 12 sotuv yer maydoni keyinchalik o'sha hokimiyatga arza berish yo'li bilan qanaqadir tartibda o'sha o'zining nimasi bor, kadastrga murojaat qilasizlar, ariza berasizlar. U joyga egalik 461 bo'yicha prezident qarori bo'yicha u keyinchalik uy joy qursanglar, unga egalik huquqini chiqarib beradi. Hozir sizlar faqat 12 sotuvni meros sifatida o'tkazishga haqlaringiz bor. Sohaviy xizmatlardan biri bo'lgan notariat idoralarining asosiy ish funksiyalari nimalardan iborat? Aholiga xizmat ko'rsatishda qonun ustuvorligiga rioya qilinyaptimi? Fuqarolar o'sha matbuotda, o'sha har xil gazeta jurnallarimizda o'zlarining huquq va majburiyatlarini yaxshi tushunib boryapti. Mana shunaqa ko'proq o'sha ommaviy axborot vositalari orqali fuqarolarimizga huquq majburiyatlar ko'proq tushuntirilyapti shekillida shu insonlar to'g'ri kelib murojaat qilib, sayyor natal harakatda uyimizda yotgan joyida onam misol uchun betob, bemor yoki otam bemor shu sababli uyimda borib natal harakatni rasmiylashtirib berishni so'rab murojaat qilib kelyapti odamlar. Uni biz maslahat bermayapmiz, odamlarni o'zida shunaqa tushuncha bor. Mana hozir bugun ko'rdingiz, fuqarolarning ko'pchiligi mana 3-tami 4-tami arzi tushibdi. Men hozir xodimlarim bilan kelishib planlashtirdim, mana bittan keyingi bir vaqtda masofa bo'yicha sayyor natal harakatni amalga oshirish uchun tayyorgarlik ko'ryapman. Hozir endi fuqarolar tomonidan murojaatlar har sohada bor. Misol uchun vasiyatnomalar bo'yicha murojaat qiladi. Meros o'sha otam olamdan o'tib ketgan, yaqinlarim yoki o'sha mulk egasi bo'lgan akam yoki turmush o'rtog'im, otam, onam o'tib ketgan. Lekin mulk hali ham o'sha marhum nomida turibdi. Menga hech kim shuncha bermagan. Shu sababli u men ham ehtiyoj bo'lmaganligi sababli men ham yuraverganim, oradan yillar o'tib ketgan. Hozir kunda deydi, farzandlarim uylanadigan darajada keldi, kelin oldim men deyapti. Shuni doimiy propiskaga qo'yish masalasi bilan murojaat qilganimda muammolar kelib chiqyapti. Shu sababli deb o'tgan davr mobaynida mamlakatimizda davlat organlari, xo'jalik boshqaruvi organlari, davlat korxonalari, muassasalar va tashkilotlari faoliyatida qonun ustuvorligi va qonuniylikni ta'minlash yuzasidan kompleks chora-tadbirlar amalga oshirildi. Shuningdek, qonunchilikka rioya etishda davlat organlari va tashkilotlarining norma ijodkorligi,
shartnomaviy huquqiy va talabnoma da'vo ishlarini amalga oshiradigan yuridik xizmatlari ko'maklashadi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2017 yil 19-yanvar kunidagi qarorlarida yuridik xizmat faoliyatini tashkil etish to'g'risidagi qarorlarda huquqiy targ'ibot ham belgilab o'tilgan. Huquqiy targ'ibotni asosan adliya organlari bilan birgalikda amalga oshirish belgilangan va uning nazorati ham adliya organlariga yuklatilgan. Mana bugun ham Toshkent viloyati adliya boshqarmasida seminar tashkil etilgan bo'lib, ushbu seminarda O'zbekiston Respublikasi Qonunchilik palatasi, viloyat, tuman shahar kengashlari deputatlariga nomzodlarni saylash yuzasidan ham seminar o'tkazilyapti. Ushbu seminar juda qiziq va maroqli o'tyapti, sababi saylovni o'tkazishda chunmagan jihatlarimizni keng targ'ib qilib tushuntirib berishyapti. Ya'ni saylov o'tkazish tartibi, yangi O'zbekiston, yangi saylov degan bir jumlalar bilan yangi saylov tashkil etilganligi, ilgariga chiqarilgan saylov o'tkazish to'g'risidagi qonunlarni o'z kuchini yo'qotganligi va yagona saylov o'tkazish kodeksini joriy qilinganligi barchasi tushuntirib o'tilyapti. Mana endi ushbu seminardan biz o'zimizga kerakli bilim va ko'nikmalarni olgan holda endi biz o'zimizda hududimizda tashkil etilgan shu tashkilot va ularning tuzilmalaridagi muassasalarda ham xuddi shu tariqa biz seminarlarni tashkil etkizib chiqarilayotgan yangi normativ huquqiy hujjatlarni targ'ib qilishni amalga oshiramiz. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining yuridik xizmat faoliyatini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosi O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi va quyi tizimlarida ta'minlanib kelinyapti. Mamlakatimizda katta siyosiy voqea, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi hamda xalq deputatlari mahalliy kengashlariga saylovlar arafasida turibdi. Bugun yurtdoshlarimiz keng jamoatchilikning diqqat e'tibori shu voqeaga qaratilgan. Toshkent viloyati adliya boshqarmasi xodimlari ham yangi O'zbekiston, yangi saylovlar shiori asosida o'tadigan saylov va saylov oldi tashviqoti haqida joylarda aholi bilan uchrashuvlar o'tkazib kelishyapti. Ana shunday tadbirlardan biri Piskent tumanidagi 1-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida bo'lib o'tdi. 2019-yil alohida bir siyosiy yil deb hisoblangan bo'lsa, respublikamizda juda katta bir tadbir, saylovlar bo'lib o'tadi. 625-sonli saylov uchastkamizda, Metan okrugida mana bugun viloyat adliya boshqarmasining mutaxassisi xodimlari tomonidan seminar tashkil etildi. Bu seminarni tashkil etishdan maqsad ana shu saylovchilarimizning huquqiy savodxonligini oshirish, saylov jarayonlarini tashkil etish va shu bilan birgalikda endigina 18ga to'lgan, birinchi marotaba saylash huquqiga ega bo'lgan yoshlarimizga saylov jarayoni haqida ma'lumotlar berish, saylov jarayonlarini to'g'ri tashkil etish va bu saylov jarayonlarida ana shu yoshlarimizning ham faol ishtirok etishlarini ta'minlash maqsadida bugungi seminar tashkil etildi. Bugungi seminarga barcha saylovchilarimiz, ayniqsa yoshlarimiz alohida bir e'tibor bilan qarashdi. Hozirgi paytda seminar juda ham qizg'in bir jarayon olib borilmoqda. Barcha saylovchilarimiz o'zlarini qiziqtirgan savollar bilan murojaat etib, mana shu adliya bo'limidan tashrif buyurgan mutasaddi xodimlarimiz bilan savol-javoblar orqali qiziqtirgan savollarga javoblarni olishmoqda. Yurtimizning ayrim fuqarolarida qonunchilik asoslarini, saylov huquqlarini yaxshi bilmaslik holatlari ham kuzatiladi. Bu kabi holatlarning oldini olish maqsadida saylov oldi ishlarining olib borilishi yaxshi samara bermoqda. Ahamiyatli tomoni, fuqarolarning saylov huquqlari mexanizmlari bugungi kunda har bir fuqaroni qiziqtirib bormoqda. Bugungi o'tkazilayotgan seminarda ham yana bir bora o'zimizni bilimimiz oshirgan holda, ya'ni bu saylovda shaxsan har bitta inson, har bitta fuqaro o'zi qatnashishligini, ya'ni o'zi ovoz berishligi haqida huquqiy savodxonligini oshirib borishyapti. Yangiliklar juda ko'p. Avvalambor birinchi yangiligimiz o'zgacha juda ham e'tibor qaratilayotganligi va markaziy saylov komissiyasini oldinga nisbatan yarmidan ko'pi faollardan yoki mahalladan tuzilishligi shunga ahamiyat berilgan. Hozir mana uchastkalarda yangi saylov kodeksida berilganligi bo'yicha tuzilgan va shu bo'yicha ish olib borilyapti.
har bitta saylov uchastkalarini o'zlarining huquqlarini, o'zlarining majburiyatlarini o'rgatgan holda seminarlardan olgan bilimlarini holda tayyorgarlikni ko'rilyapti. Bo'lib o'tadigan saylovlarda ilk bor ishtirok etayotgan yoshlarimiz ham 22-dekabrni sabrsizlik bilan kutishyapti. Saylov oldi targ'ibot ishlari olib borilmoqda. Ushbu saylov oldi targ'ibot ishlari juda ham tumanimiz miqyosida keng ommalashgan holatda tumanimiz vakillari, tumanimiz fuqarolari ishtirok etmoqda ushbu targ'ibot ishlarida. Bu albatta o'z samarasini beradigan umiddaman. Men yoshlar vakili sifatida shuni aytmoqchimanki, bu kabi targ'ibot ishlarimiz har bir shaxsning o'zining fuqarolik pozitsiyasidan kelib chiqqan holatda mana navbatdagi bo'lib o'tadigan saylovoldi jarayonlarda o'ziga kerakli bo'lgan huquqiy bilimlarni yanada oshirishga bir samara beradi deb o'ylayman. Adliya organlari va muassasalar faoliyatida aholiga huquqiy va davlat xizmatlarini ko'rsatish sohasida zamonaviy axborot kommunikatsiya texnologiyalaridan innovatsion uslubda keng foydalanilayotgani haqida so'z yuritdik. Qonun ustuvorligi bor mamlakatda rivojlanish bardavom bo'laveradi.